Men indamay qo'yapman. O'zi tushunar, o'zi tushunar, o'zi bir muhokamaga kelar. Sen iflos, sen maraz bo'lmaganingda menga telefon qilardingdagina ham aytarding: "Ey og'ang, kelqani mana yerga, yo bo'lmasa men boraman, bir o'tirib gurung qilaylik qani, nima bo'lyapti, nima gap, qaysi gapim yolg'on ekan, qaysi gapim rost ekan, shuni bir muhokama qilib olaylik qani", derding. Seni chunki gapingda hammasi yolg'on, o'zing bilasan, odamzodni oldida o'tirib to'g'ri gapirolmaysan sen. Shuning uchun u muhokamani qilolmaysan sen. Bilasanmi, aska jo'rangni borib aytib, mana shunday dedi, yer askani oldiga deganda, oldimda ya telefon qilalding askaga, ya boralding. Chunki u gap to'g'ri gap edi. Xo'rikboy enasi bilan kelib pulni olib ketgan kreditingni. Sen iflos shuni ham bo'yningga olmovding. Yana Hoji momoga telefon qilib turib, "Hoji momo, men kredit to'lab yopman", deyapsan u kuni. Sen o'ylab aytib yolg'on gapirmay, menga nima dedingdan Hoji momo nima deyapsan sen? Ha, menga qasam ichuvding-ku, kredit olganman men, berma menga deb. Sen o'ylab aytib erkak bo'lmay, bitta bitta qizingga muncha qarg'ish olmay o'yla, erkak bo'lmay, yana sen tilingni bir qarish qilguncha mana og'zi tikilgan tilingni yana tikib taylayman, aytib qo'y. Yana tikib taylayman seni, keyin meni sudga berasan. Hay? Hali shoshmay tur seni. Men o'zim nima qilishni men o'zim bilaman seni. Seni ungacha katta gapirmay tur. Sen hali nonni nana deb yuribsan. Seni toza indamaganga boshimga chiqartirib olyapman men. Ko'ttaningni sug'urib taylayman, indamay tur seni. Shu vaqt salom beraman men senga. Indamaganga toza qitiryapsan sen bola. Asqar bechora nima qilgan bo'lsa, sen undan battar qilaman men seni. Betingga po'q chaplamasam aytib qo'yayin seni. Sen itni indamagan sayin qitirayapsan sen. Odamgarchilikni bilmagan ahmoq. Chandir bir marta chappa ovmin qildi-ku uyingda dasturxonda o'tirib. Sen iflosni yuzing qizarmadi. Qizing o'lsin dedi, buyurmasin shu pullarimiz deb chappa ovmin qildi betingda oldida. Qizimni qarg'at deb olib borib berding-ku Chandirga. 2000 nima, 3000 nima irgitdan olassan. Sen o'ylab aytib erkak bo'lmay, o'ylab aytib bitta bitta farzandingga bitib qarg'ish eshittirmay, bitib sadqa erkak ketasan, o'ylab aytib, o'lgangandan yaxshi seni, haromdi.